Kollegalar, siz işittigizmi? Sezon yopila bit. Nishik indi yopila? Şulay, 12 mayda yopila. Yo'q, bo'lmas. Biz bitali ko'pmi konsert qo'yarga ulgurmadik. Ko'pmi spektakl o'ynalmagan. Nishlaymiz endi hozir? Oyrat abi bilan kengashlashirga kerak. Ayrat abi! Ayrat abi! Oyrat abi! Ayrat abi! Ya, narsa bo'ldi? Nega qichqirishasiz? Nendek tashakkullik kabirali bu, ha? So'ng nishik? Eshitmadingmi? Teatral sezon yopila. Sen vaqt yetkach, yopila endi. Ha bizga, artistlarga nishlarga? Bizga, artistlarga, shushu teatral sezon yopiluv o'ng'ayindan bir-birimizni tabrik etirga. Endi hurmatli yaratgan tomoshachilarimiz bilan kelasi 31 sezonda yaxshi kayf, motor spektakllar bilan uchrashishni va'da etib, xushlashirga. Alaysa aydangiz, xushlashiq. Shushu teatral sezon yopiluv bilan tabrik etamiz. O'zimizning yaratgan qadrli tomoshachilarimiz bilan onlayn rejimida kelasi sezonga xatli xushlaşamiz. O'zimizning ulu rahmatlarimizni bildiramiz. Shusha o'r minutlarda bizning bilan bo'lganingiz uchun. Yangi sezonda Avgust oyida Kayflar bilan. Yangi qiziqli fikrlar bilan. Sog'likda, salomatlikda uchrashganga tiklim. Uchrashganga tiklim. Uchrashganga tiklim. Uchrashganga tiklim. Hozir xushlashgancha bir beyim olaylik.